Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani, Qumtepa mebel bozori. Hafta kuniga payshanba, 2 iyul. Bizda 6 kishilik stol, stul 1 million 900 ming, 6 kishilik 1 million so'm, 6 kishilik 1 million, 8 kishilik 1 million 250 ming so'm, 400 mingdan partalar, 400 ming мойка, 190 ga 160 уголок 1 million 600 ming доставка si bilan, 220 ga 160 уголок imiz to'rtta taburetkasi bilan 1 million 850 ming so'm, 240 oshxona mebellarimiz 2 million 400 mingdan, bunimiz 1 million 850 ming so'm, 220 ga 160 to'rtta taburetkasi bor, 220 ga bu ham 160 to'rtta taburetkasi bilan, bunimiz ham 1 million 850, 1 million 900 ming sotyapmiz. Shunaqa narx. 120 1 million 50 mingdan, 1 metr 1 million, 1,5 metrli oshxona mebelimiz, mana bunimiz 1 million 400 ming so'm. Biz joyimiz shu Gilon bozorini ro'parasida, 17, 18 joy, kelaverasizlar.